Assalomu alaykum hammaga. Hamma yaxshimi? Hammani Eid Qurbon hayiti bilan tabriklayman. Hozir bitta narsa ko'rib qoldim-da. Instagramga kirsam, hamma mashinasini, qurgan uyini, hammasini maqtab o'tirishibdi, bir-biriga chiroyli, go'zal narsalar berishib. Nima deb o'ylaysizlar, baxt shu mashinadami, yo topayotgan pulimizdami, yo qurib qo'ygan uylarimizdami, qavat-qavat qilib qurib qo'yadigan uyimizdami? Men hayron qolyapman-da. Hamma narsa oddiylikda emasmikan? Oddiy singlimizni qachon xabar oldik? Oddiy onamizni qachon xabar oldik? Oddiy ota-onamizni qachon hurmatini joyiga qo'yib, chiroyli kiyintirdik? Instagramlarga chiqib olib, "Men bunaqa Maybach oldim, men BMW oldim." Uni hammasi o'tkinchi narsalar bu 5 kunlik dunyoda. Aqlam bunday o'ylab ko'rsa, oddiy ertalab turib ota-onamizga salom berishlikni o'zi bitta baxt emasmikan? Uyda qatgan non yesak ham, suv ichsak ham, lekin shu hozirgi kunga kelib hamma biz bas, hamma musulmonlarga nima bo'lyapti? Hamma faqat pul uchun jigardan ayrilib ketyapti. Ajrashishlar bo'lib ketyapti. Lekin musulmonchilik unda emas. Oddiylikda. Hech kim o'z oilasini unutmasin, yaqinlarini unutmasin. Mani gaplarimga hayron bo'lmanglar. Hozir gapirayotgan gaplarim mana shu Instagramdagi narsalar juda qattiq ta'sir qilib ketdi. To'g'ri, mashina olish yaxshidir. Qavat-qavat uylar qurish yaxshidir. Lekin ota-onamizni bitta oddiy duo qilishlari qanchalar bizga omad keltirishini bilasizlarmi? Do'stdan ayrilyapti pulni deb. Qadrdon ota-onamizdan ayrilyapmiz pulni deb. Butun umr toparmiz, millionlab toparmiz, million dollar toparmiz kimlardir. Lekin shuni bilingki, ota-onamizni haqiqatdan ham bunday o'ylab qarasak hech qachon topolmaymiz. Yo singlimizni, yo akamizni, yo ukamizni topolmaymiz. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Lekin baxt oddiylikda deb bilaman. Oddiy inson bo'laveraylik, bo'ldi. Hech nima kerak emas boshqa bu dunyoda. Bir-birimizga yaxshilik qilishni unutib qo'ymaylik.